Basharangga nima qildi? Ya ertalab tursam shunday olib qol, doktorga borib kelaylik. Doktorda nima qiladi? Tomir tortishib qolgan, o'zimiz tuzataveramiz. Eshitganman-da, mana shu точка ga удар bo'lsa qo'yaveradi. Bugunda beting bilan to'skini, qo'l bilan to'sqilma, bet bilan to'skini. Ya aniq yaxshi bo'ladimi? Ha, bir qilib ko'raylikchi, bizdan nima ketdi? Ey, Necha, yaxshi bo'lib qolasan hozir. ey o'zgarish bo'lmadi-yu. Orqa miya sentrifugasini yo'qotgan. Buning natijasida quloqdan o'tgan kapillyar qon tomirlari o'zini funksional vazifasini bajarolmayapti. Nima qilish kerak? Uni barmog'ini kesib tashlash kerak. Mana bu telefon вообще qotyapti. Перезагрузка berib yubor. Ha. Sanga ham bitta перезагрузка berib yuborish kerak-da. 3 ta nafas olib, uchinchisini ichingga yut. Sani bitta rentgen qilib olish kerak ekan. Rentgen doktorda qilaylik. Ha, pul sarflab o'tirasanmi? Skeleting chiqqanda ko'rib olaman o'zim. Tishla. Ana, ana, ana. Sentrifugasi yo'qolgan dedimmi? Barmog'ingni kesamiz, bo'lmaydi.